Pastamiz, noldamiz mana. Uzilib tushib ketdi lift. Noldamiz, pastda. Kim bor tepada? Ichida odamlari bo'lgan lift pastga qulab tushdi degan xabar ijtimoiy tarmoqlarda tarqaldi. Voqea esa poytaxtimizning Yashnobod tumanidagi aynan mana shu ko'p qavatli uyda sodir bo'lgan. Katta liftga chiqdik, keyin 8 bilan 16ni bosdik. Yurdi. Yurgandan keyin shu 5larga kelganda o'sha kuchliroq silkindi, taq etib to'xtadi. Tushayotganini o'zida ham bolalar anaqaga, liftga yopishib qoldi. Biza o'yladikki, podvalga tushib ketdik уже. Baqir chaqir bo'ldi, qutqaruv signalini bosdik. Internetda tarqalgan video aynan mana shu liftda sodir bo'lgan. Ko'rib turganingizdek, ayni vaqtda ustalar tomonidan liftdagi muammoni bartaraf etish ishlari amalga oshirilmoqda. 5,5 yosh o'g'lim lift ichida bo'lgan, bog'chadan kelishgan bo'lgan, shu qo'shni ayol olib chiqayotgan bo'lgan uchta bolachani. Удар bilan tushib ketganda qo'rquv paydo bo'ldi, psixologik ta'sir qildi unga. Bolalar bilanmiz, mana shuncha bola. Silkinib, tars etib tushib ketdi pastga. O'rganishlar davomida ma'lum bo'lishicha, aynan mana shu sigaret datchik moslamasi nosoz bo'lganligi sababli lift to'xtab qolganligi aytildi. Yana aniq sabablar qator o'rganishlardan so'ng ma'lum bo'ladi. Eshikni ochganida birinchi etaji bilan ikkinchi etaj o'rtasida ekanmizda. Holat juda ham ko'p bo'ladi. Soatlab mana shu lift kutamiz. 3 yil mobaynida muntazam shunaqada. Haligacha bolalar qamalib qolyapti, haligacha ayollar qamalib qolyapti. Millarda eksklyuziv, biz ayni vaqtda lift harakatlanadigan shaxta ichidamiz. Menimcha, shu vaqtga qadar hech bir muxbir bu yerga kirmagan bo'lsa kerak. Aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, kecha nosozlik kuzatilgan liftning tomidamiz. Ta'mirlashlarni biz ham diqqat bilan kuzatyapmiz. Ana keldik, zo'r qilib remont qilib beringlar, odamlar maza qilib foydalansin. Rahmat. 16 qavatli uyda istiqomat qiluvchi fuqarolar endi qachon xavfsiz liftdan foydalanishadi? Aslida lift tushib ketmagan, bu birinchi va ikkinchi etajlar orasida lift o'zini o'zi dashta qilgan holatda tormozlari ushlashgan. Bu bo'yicha hozir o'rganishlari hali davom etyapti. O'sha liftda bo'lgan fuqarolarga ham va yosh bolalarga ham hech kim hech narsa qilmagan, hammasi tan jarohat yetkazilmagan, sog'lom. Bu holat ko'p marta bo'lgan, bu birinchi marta emas, hatto o'zimiz ham qamalib soatlab qolib ketgan vaqtlarimiz bo'lgan. Shu yomon holatlarni oldini olish uchun buni chorasini ko'rishini so'raymiz, shunday deb murojaat qilyapmiz. Bizni maqsadimiz shu liftimizni to'g'irlab berishlik va bunday holat qaytarilmasligi. 7 daqiqani ichida liftyorlar kelib, fuqarolar qutqarib olingan. Bu yerda ikkita liftimiz bor, bittasi shu fuqarolar tashish uchun mo'ljallangan lift, ikkinchisi yuk tashishga mo'ljallangan. Bu yerda yuk tashishga mo'ljallangan liftimizda shunaqa holat bo'lganligi uchun hozir bittasi, yuk tashishga mo'ljallangan lift to'xtatib qo'yilgan vaqtinchalik. Biz shu o'rinda barcha mas'ullardan ushbu muammoga jiddiy e'tibor qaratishlarini, domda istiqomat qiluvchi fuqarolar liftda xavfsiz harakatlanishlari uchun imkon yaratib berishlarini so'rab qolamiz. Unutmang, insonlarning hayoti o'yinchoq emas.